بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر دلر بغنجي navbatdagi darsimiz Al-Fiqhul Akbar kitobidan Aliyul Qori rahimahullohning sharhlari to'g'risida mavzuni gaplashayotgan edik. Alloh subhanahu va taoloning bugungi tavfiq inoyati barchalarimizga manfaatli bo'lsin. O'zining dinini to'g'ri tushunib, unga amal qilib borishligimizda o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Qalbimizdagi iymonimizni mustahkam bo'lishligida va bu iymonga muvofiq hayot kechirib borishligimizda Haq subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Avvalgi suhbatlarimizdan orada bir savol keldi. O'sha savolni bir ma'noda tushuntirib ketishim kerak. Qaysidir darsimizda iroda haqida gap ketgan edi. Ya'ni irodatulloh, Allohning iroda sifati zotiy sifatlardan ekanligi haqida gaplashgan edik va o'sha joyda irodatul kauniyya, irodatud diniyya yoki irodatush shar'iyya degan matn o'tgan edi. Unga biroz to'xtalmay o'tib ketdim shekilli, balki to'xtaldim-u yetarlicha ochilmagan. Farqi nima? Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning irodasi Allohga nisbatan uning zotida qoyim bo'lgan sifat, u parchalanmaydi, bo'linmaydi, ko'plikka aylanmaydi. Mahluqlarga nisbatan bu irodaning jarayoni ikki turga bo'liniladi degan ulamolar. Birinchisi shar'iy, birinchisi kauniy iroda. Kauniy irodalarda Alloh subhanahu va taoloning irodasi g'olibdir, ijboriydir. Kauniy irodalarni hech kim Alloh subhanahu va taoloning ya'ni irodasiga qarshi chiqa olmaydi. Bu masalada mas'ulan bo'lmaydi. Irodatul kauniyya o'zi nima? Borliqdagi Allohning joriy qiladigan qonuniyatlari. Unga hech kim daxl qila olmaydi. Masalan deylik, bir kishini o'g'il bola bo'lib tug'ilishligi. Irodatul kauniyya. Bir insonni qiz bo'lib tug'ilishligi. Irodatul kauniyya. Bir insonni O'zbekistonda tug'ilishligi. Irodatul kauniyya. Bir insonning tug'ilishligi. Irodatul kauniyya, o'limi ham irodatul kauniyyaga kiradi. Alloh subhanahu va taoloning bu irodasi har doim ijboriy bo'ladi. Hech kimdan so'rab o'tirilmaydi. Qachon o'lasiz? Vaqti bo'lsa ayting, bir kelib sizni joningizni olib ketamiz demaydi. O'lim vaqti kelganda o'l deydi, irodatul kauniyya bilan aytadi buni va uni orqasidan banda o'ladi. Tug'ilish ham shu. Insonning a'zolari, yurak qon aylanish vazifasini o'taydi. Oshqozon ovqatni hazm qilish vazifasini o'taydi. O'pka havo aylantirish vazifasini o'taydi. Jigarda qon aylanadi, qon tozalanadi. Hamma a'zoning o'zini irodatul kauniyyaga bo'ysunaroq amaliyoti bor. Bu masalalarda inson hech qachon javobgar bo'lmaydi. Irodatul kauniyyaga ko'ra nima uchun yuraging faloncha urmadi? Nima uchun seni ko'zing ya'ni noto'g'ri ko'ryapti, nima uchun qulog'ing yaxshi eshitmayapti degan masalalarga irodatul kauniyya orqali javobgar bo'lmaydi. Yana bundan tashqari irodatul kauniyyani Alloh subhanahu va taoloning irodasidagi majburiyat har bir kaunda borliqdagi yaratilgan narsalarni o'zining vazifasiga majburlab qo'ygan. Ular hech qachon bu vazifadan bosh tortmaydi. Quyosh, misol uchun, o'zining kunlik vazifasini bajaradi. Irodatul kauniyyaga bo'ysunaroq chiqib keta olmaydi. Aytilgan soat, aytilgan daqiqada, aytilgan jarayonda turadi. Aytilgan gradusda o'zining issiqligini yuboradi. Bu masalalarda hech qachon o'rnini oy bilan talashmaydi. Charchadim bugun, oy, sen xizmat qilib turma, ozgina dam olay demaydi. Nimaga? Irodatul kauniyyaga bo'ysunaroq. Insondagi ko'z ham
20 yıl kördüm, 30 yıl kördüm, çarçadım. Endi kulak sen beni ordumge sen kör demeydi. Hiç kaçan. Köz vazifesini bacaradı. Bu meselede bende cevapgarlik yani meydanıge tartılmaydı. Şunun için iradatul kevniye bilen iradatul şer'iyyetul diniyeni farkını ulamalar ajratishgan. Hop. Endi iradatu shar'iyya nima desa, iradatu shar'iyya Allohning muhabbatiga aloqador iroda bu. Bunda Alloh subhanahu va taolo bandalarni majburlamaydi hech narsaga. Bu masalalarda Alloh subhanahu va taolo iradatu shar'iyyada buyruq va qaytariqlar bor. Alloh subhanahu va taoloning payg'ambarlari iradatu shar'iyyani insonlarga yetkazish uchun kelishgan. Mas'uliyat mana bu jihatdan. Shu o'rinda odamlar ichida asosan bu otarchilar, alkashlar noto'g'ri yo'lni tanlab olishga ovoganda, lekin bu yo'ldan qaytmaslik uchun odamlarning fikrlarini chalg'itish maqsadida ba'zi savollarni to'qib chiqarishgan. Mana shu savollarga javobni islomiy nuqtai nazardan iradatu shar'iyyaning maqsadlarini ochish orqali tushuntirish mumkin. Nima deyishadi? Alloh subhanahu va taolo bir bandaga aroq ichmagin dedi. Alloh subhanahu va taolo aroq ichmagin deganda bandaning iradatu shar'iyyasiga, ixtiyoriga xitob qildi. Bu buyruqqa amal qilsa, banda iradatu shar'iyyaga amal qilgan bo'ladi. Allohning muhabbatiga sazovor bo'ladi, dunyoda shuning manfaatini ko'radi, oxiratda bunga ajr oladi. Endi ba'zi odamlar bor. Masalan deylik, shu joyda bir-biriga yopishmaydigan savollar o'ylab chiqishgan. Masalan, ba'zilar aytadiki, hamma narsani Alloh taolo xohlaydimi? Ha, har bir narsa Allohning xohishi bilan bo'ladimi? Ha, meni aroq ichishim ham Allohning xohishi bilan bo'lar ekanda deydi. Bu bilan o'zining aroq ichishligini oqlamoqchi bo'ladi. Vaholanki Alloh taoloning irodati shar'iyasida u xohlagan narsani ijboriy majburlash orqali emasligini bilmaydi. Yana bitta boshqa savol bor. Har bir narsa Allohning xohishi bilan bo'ladimi? Ha, har bir narsa Allohning xohishi bilan bo'ladi. Va Alloh taolo bandaning aroq ichishligini xohlamaydimi? Ha, xohlamaydi. Alloh taolo bandaning kofir bo'lishligini xohlamaydimi? Xohlamaydi. Xohlamaydi buni. Nima uchun banda aroq ichadi unda? Banda aroq ichishni xohlayapti, Alloh taolo uning aroq ichishligini xohlamayapti. Kimning xohishi ustun bo'ladi unda? Degan savol o'rtaga chiqadi. Bu qadimda kalom ilmi bilan tortishgan mavzularda Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarga muxolif bo'lgan o'sha karromiyalar, mutazilalar tomonidan o'rtaga tashlangan. Ya'ni Imom Maturidiylar bu savolni bersa, javob yo'q. Mutazilalar bunga javob bera olmagan, karromiyalar bunga javob bera olmagan. Demak, asli Alloh subhanahu va taoloning xohishidan tashqari hech narsa ro'yobga chiqmaydi. Allohning irodasi bilan bo'ladi. Lekin Allohning irodasi bandaning xohish istaklaridagi ixtiyoriga yo'naltirilgan. Ya'ni bandaning istak xohishlari o'zining shar'iy maqsadlarini tanlashlikka imkoniyat beradi. Banda Alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsani ichaman deb niyat qilsa, bu bandaning shu ichaman degan niyatlarini Allohning irodasi asosida amalga oshirishi mumkin, lekin Alloh taolo buni harom qilganligi uchun, ichmaslik imkoniyatini, ixtiyorini bunga berganligi uchun, buni jazolayman deb alohida ogohlantirgani uchun buni ichgan odamni jazolaydi. Demak, iradatu shar'iyyani biz aynan payg'ambar alayhi salomlar keltirgan yo'lni qabul qilish bilan amalga oshirishimiz kerak. Mana hozir Facebook'da o'tiribmiz. Jonli muloqot bo'lib turibdi. Xohlagan odam shundoq bu jonli muloqotni eshitmasdan chiqib ketish ixtiyoriga ega.
Xohlagan odam shundoq kirib ko'rish ixtiyoriga ega. Hech kim uni bosim qilmayapti. Hech kim uni majburlamayapti. Lekin o'zi kirib, o'zi chiqishlik ixtiyoriga ega bo'lib turibdi. Mana shu ixtiyorga shariat yo'naltirilgan. Payg'ambarlarning kelishdan vazifalari mana shu ixtiyor haqida bo'lgan. Bu ixtiyorni qabul qilganlarga iymon va'dasi berilgan. Bunga qarshi chiqqanlarga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qarshi bo'lganlar, muxolif bo'lganlar, to qiyomatga qadar ularni muxolifi bo'lib borishligi va'dasi berilgan. Mana shuni farqini bilib olishimiz kerak. Qisqaroq aytayapman men. Irodatul kauniyya bilan irodatul shar'iyaning farqi nimada desa, shuni aytishimiz kerak. Lekin bandaning irodasi juz'iy ixtiyori Allohning mutlaq ixtiyoridan chiqib keta olmaydi. Bu nima degani? Bir odam o'g'irlikni xohlashi mumkin. Lekin o'sha o'g'irlikni amalga oshira oladigan kuchga, quvvatga ega bo'lmay qolishligi mumkin. Allohning irodasidan o'tib keta olmaydi. Lekin o'g'irlikni tanlagani uchun, unga uringani uchun, birovning haqqiga tajovuz qilganligi uchun javobgarligi bor. Javob berish ehtimoli bor. Shuning uchun birodarlar, biz iradatu shar'iyya, shar'iy, diniy buyruq va qaytariqlarga ahamiyat qaratishimiz kerak. Shuning uchun payg'ambarga ergashishimiz kerak. Shuning uchun payg'ambarning merosxo'ri bo'lgan ulamolarning etaklarini mahkam ushlashimiz kerak. Boshqa qutulish yo'li yo'q. Inson o'zining aqli bilan irodatush shar'iyyani to'la to'kis ifoda qila olmaydi. Mana shu masalalarni biroz darsga kirishdan oldin yetkazib qo'yay dedim. Xo'p. Bugungi darsimiz Bismillahirrahmanirrahim. Sifatullohi va asma'uhu kulluha azaliyatun. Allohning sifatlari va Allohning ismlari barchasi azalidir. Ya'ni boshlanishi yo'q, azalidir, abadiy va azalidir. Bu haqida Imom Azam rahimahulloh aytibdilar. Lam yazal va la yazalu bi asma'ihi va sifatihi. Alloh taolo o'zining ismlari va sifatlarida lam yazal degani abadiydir, azalidir. Va la yazalu abadiydir degani. Azal va abadning chegarasi Alloh subhanahu va taologa berilmaydi. Azali, abadiy bo'lgan ismi sifatlarga ega bo'lgan zotdir. Ay mawsufan bi nu'util kamal va ma'rufan bi awsafil jamal, jalal val jamal. Alloh subhanahu va taolo kamolot sifatlari bilan azali sifatlangandir va jamol va jalol, ulug'lik va go'zallik sifatlari bilan ma'rufdir, azalan abadan. Bu nima degani? Ya'ni azal va abad sifatiga ega bo'lgan zot nuqsondan xoli hisoblanadi. Azal va abad xususiyatiga, azal va abadga ega bo'lmagan zotlarda nuqson bo'ladi. Ularda keyin komillik bo'ladi. Va avvali bor bo'lgan har qanday narsaning oxiri bo'ladi, nuqsoni bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloning sifatlarida bunday nuqson yo'q. Buni biz nimaga ko'p takrorlayaptilar? Abu Hanifa radhiyallohu anhu qayta-qayta takrorlayaptilar. O'rni bo'lganligi uchun, chunki Allohning sifatlari to'g'risida uni maxluqlarga o'xshatgan toifalar chiqqan qadimda ham. Bugun o'shalar borligi uchun yana qaytadan aytyapmiz biz. Bugun ham Allohning sifatlarini maxluq deyatganlar, Allohning kalomini ovoz, harf, mushafdan iborat deyatganlar aynan o'sha karromiyalar qadimda o'tgan Allohning sifatlarini keyinchalik paydo bo'ldi degan odamlarni bugungi nabiralari bular. Yusuf davronga o'xshaganlar. O'shalarni biz mutlaq ahli sunnani ogohlantirish uchun ularga nisbatan bu kitoblarni, ya'ni ahli sunnaning, Maturidiyaning ahli sunnani eng imomi peshvosi ekanligi va bu borada ya'ni yetarli ma'lumotni, yetarli hammaga javob bera olishi mumkin bo'lgan haqiqatlarni aytayotganligini yetkazyapmiz. Lam yahduth lahu ismun va la sifatun. Alloh subhanahu va taologa bir sifat yoki bir ism paydo bo'lmagan. Ya'ni anna sifatillahi va asma'uhu kullaha azaliyatun la bidayata laha va abadiyatun la nihayata laha.
لم يتجدد له تعالى صفة من صفاته ولا اسم من أسمائه، لأنه سبحانه وتعالى واجب الوجوب لذاته. الله سبحانه وتعالى برار اسم يوكي صفات پيدا بولمگن. نمیگه بنا ایت یبتدار چونکی گپرگندن که این کلام صفت پیدا بولده دیگن متزیله لر چکنه ده تاریخ ده. گپرشلیک آقابت ده خرف بلن گپرده آسمانگه چکب اتروالده مکانگه دیگن لر الله نین ینگی صفت لرنه یتجدد اختراع قلشی یبده. گپلردن شو معنا بار اولو صفتن اثبات قلمندیب مکان صفتن اثبات قلی یبده اولر. مکان الله تعالی نین صفت لرگه کرمیده. مکان مخلوق کیم پیدا بگن نرسه؟ کیم پیدا بگن نرسه؟ الله سبحانه و تعالی نین ازلی ابدی صفت بلوش ممکن مس. آیات لر حدیس لرده کلگن فی سمانین همه سگه ماتوریدینین اوزنه اوشه دلیل ارقلی مفهوم ارقلی جواب بار. بونه هر دایم تکرار لیتمیز. یعنی الله نین صفت لره و اسملرنین برچسه ازلی در لا بدایت لها دیبتلر. ازلی دیگنده اونین بدایت باشلنشی یک دیگنه و ابدی در لا نهایت لها، اونین نهایت یک بگن صفت و اسملردر. الله تعالی بر صفت یا که برار تا اسم ینگیتن پیدا بومیده. من الله تعالی اوزنین ذاتی و فعلی صفتلر بلن اوزن ثابت صفتلرن ذکر کلده قرآن کرمده حدیث شرفلرده. بو صفت بو اسملر کیم پیدا بومید الله تعالی. بونه حاضر یخش اعتبار بید ترینلر اجایب سوال بار. قرآن کرم ده دمگه وقال نوحون نوح عید دب اتکن زمانده کیگن آیتلر بار. اتکن زمانده کیگن آیتلر نکن ده چونمز دیگن سوال بار. بونه من آزر اشاره قیپیت یپمن ارنی کیگن ده توختالمز. اوشه گپلرگه بگنگو کندین سلفیلاره جواب براش برالمیده علمی اساسته. یعنی ایتکن گپه کین چلیک منه بس سواللرگه کیگنده توپیکه کرب قالده. شونو چون بس ماتوریدی عقیده سنه کچلی اهل سندنین اساسی سوینچیغی اروت سنمیخی یعنی این یعنی اروت الوسقا ایکلیگنه تاکیدلشمیز کرهی بولده. لانهو سبحانهو الله سبحانه و تعالی واجب الوجوب لذاته. الله تعالی اوزنین ذات ده واجب الوجود بگن ذات. ممکن الوجود مست. یعنی قنده در ممکنات لرگه اختیاجی یک. الله تعالی اوزنین کلام ده قرآن کرم ده وحی قلر ایکن خرف لرگه اختیاجی یک. آوازگه اختیاجی یک. بز ممکنات دنیاسه ده یشب درگن سبب واسیته لرنین برار تسیگه الله تعالی مختاج مست. والكامل في ذاته وصفاته. الله تعالى اوزنين صفاتلار و ذات ده كامل بغن ذاتدر. ولو حدث له صفة اگر الله كبر صفات حاصل بولده ديلسة او زال عنه نعتون الله تعالى نين قيسدر صفاتلار كيين چلك يقالده ديلسة لكان قبل حدوثه تلك الصفة وبعد زواله ذلك النعت ناقصا عن مقام الكمال. وش صفات مثلا الله نین بر صفتی کیم پیدا بولد دیسک خاشا الله نین بر صفتلری کیین چلک یوقالب کتد دیسک اوشه پیدا بولد دیگن صفتمز پیدا بولمستن آلدن الله که نسبتا نقصانن نسبت بیرشکه سبب بقالد. کیم پیدا بولشلیگی آلدن یوغده او کیم پیدا بولد کیین شبلن الله کامل بولد دیگن بقالد. بر صفت که این چلیک یو قلب کت دیسک الله نین کامل صفت لردن بیتسی کمیگن بب قلده. با الله سبحانه و تعالی اگه نسبتن طور تعرف بومی قلده. و هو فی حقه سبحانه و تعالی من المحال. بونقه تعرف لش اول ده یو قده که این پیدا بولده که این بر پیدا بوگن نرسسی که این یو قلب کت دیش الله که نسبتن محال در. یعنی اشلت بومی دیگن گپ لر بولر. الله قیر ده دیگن قیر ده کلمه سی مکان گه اشلت لده الله که اشلت بومیده. الله همه نی یردتیو الله نی کم یردت دیگن کلمه الله که اشلت بومیده. خود دشونسون گره الله نین صفت لره پیدا بولده که این یقالده دیب اشلت بومیده. فصفاته تعالی کلها ازلیتون و ابدیه.
Allah'ın barcha sıfatları azali ve abadidir. Bana şu joyda endi acayip bir nokta geldi. Xuptonga menimcha bor ozgina. Hop. Hop. Ali Qora aytibdilar. Tarixda bo'lgan o'shunaqangi mujodala mubohasalarda savol chiqqan. Salafiy tushunchadagi odamlarga ham bu savolni berish kerak. Qani? Qanday javob berishadi ular? Wa ha huna su'alun mashhur wa huwa annahu qad warada al-ikhbar fi kalamihi subhanahu wa ta'ala bi lafzi al-mudi kathiran nahwu qawlihi ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim inna arsalna nuha yoki boshqa bir oyatda va qala Musa yana bir boshqa bir oyatda fa asa fir'aun wal ikhbar bi lafzi al-madi amma lam yujad ba'd kizbun wal kizbu alayhi mahalun va lahu jawabun mastur. Shu joyda bir savol bor. Alloh subhanahu va taologa sifat hosil bo'lmagan. Alloh subhanahu va taoloning sifatlari keyinchalik yo'q bo'lmaydi. Bu o'rinda Qur'oni Karimda shunday xabarlar bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'tgan zamon fe'li bilan ba'zi xabarlarni bizga bildiradi. O'tgan zamon fe'lida. Aytadiki, inna arsalna nuha. Albatta biz Nuhni yubordik. Nuhni yubordik. Yubordik deyapti. O'tgan zamonda aytibdi Alloh taolo. Boshqa bir oyatda vaqala Musa deyapti. Muso aytdi o'tgan zamonda. Boshqa bir oyatda fa aso fir'aun. Fir'aun osiy bo'ldi o'tgan zamonda. Endi o'zi jumlalarning qoidasida shunday gap bor. O'tgan zamonda berilgan xabar agar u paydo bo'lmagan bo'lsa yolg'on hisoblanadi. Masalan, falonchi aytdi dedim. U aytish kalimasi hali vujudga kelgani yo'q, aytmagan u. Hali aytmagan. Falonchi mundoq dedi dedim, siz uning unday deganligini hali o'tgan zamonda bilmaysiz. Bunday xabarni berish hali bo'lmasdan turib xabar berish nima bo'ladi? Yolg'on hisoblanadi. Alloh subhanahu va taologa bu yolg'onni qanaqa qilib nisbat berasiz endi? Mahol bu. Alloh taolo yolg'on gapiradigan zot emas. Endi buning javobi bir qancha satrlarda ifoda qilish kerak. Ya'ni buning javobi oddiy emas, deyaptilar. Buni o'tirib ya'ni chiqarishimiz kerak. Aytayaptilarki, "Wa huwa anna ikhbarahu ta'ala la yuttasafu azalan bil madi wal hal wal istiqbal li'adami zaman." Chunki Maturidiylarning kuchini qarang, mana shu joyda e'tibor bering. Chunki Alloh subhanahu va taoloning xabar berishligi Allohga nisbatan o'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon deb sifatlanmaydi. Nimaga? Chunki zamon yaratilgan makhluq. Zamonning ya'ni o'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon tushunchasi bandaga taalluqli, bizga taalluqli. Bizni ustimizdan zamon aylanadi. Alloh subhanahu va taolo zamonga ya'ni aloqador, zamonni ichida zamonga mag'lub bo'lgan zot emas. Xuddi shunsingari makon ham. Kim zamonga taalluqli bo'lmasa, makonga ham taalluqli bo'lmaydi. Zamonga taalluqli bo'lgan har qanday narsa makonga taalluqli bo'ladi. Bu aniq fanlarda bor. Aniq fanlarda Einsteinni nisbiylik nazariyasi zamon, makon va tezlikka aloqador. Bular zamon va makondagi nisbiylik. Biz zamon va makondagi nisbiy insonlarmiz. Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, biz hozir uyqudamiz, asl haqiqat o'lganimizda bo'ladi. O'lganda uyg'onamiz deganlar. Biz nisbiylikda yashayapmiz hozir. Hozir degan, mana men sizga mantiqda shunaqa gap bor. Hozir degan vaqt yo'q. Mana hozir degan zahotim moziyga, o'tgan zamonga o'tib ketdi bu hozirim. Hozirgi zamonni ushlab qola olmaysiz. Zamon nisbatan bizga o'tib boradigan ya'ni hodisa. Alloh taologa zamonni berib bo'lmaydi-ki. Xo'p,
makonni berayotgan odamlar qanaqa qilib Alloh subhanahu va taoloni o'zi yaratgan mahluqiga Allohni nisbat berasiz? Haq subhanahu va taoloning ya'ni ulug' sifatini isbotlash o'zining zotiga xos oliy zot deyishimiz kifoya aslida. Uni makon isboti bilan nisbati bilan berish noto'g'ri deyaptilar. Bu joyda zamonni aytyaptilar. Va innama yuttasafu bizalika fi ma la yazalu bihasbi ta'alluqat. Ya'ni Alloh taoloning zamon haqidagi xabarlari zamonga mag'lub bo'lgan, zamonning ichida nisbiylik ortida yashayotgan odamlarga taalluqli, bizga taalluqli. Fayuqalu qama bi zatillahi ta'ala ikhbar an irsal nuh mutlaqan. Masalan inna arsalna nuhan degan, albatta biz nuhni yubordik degan xabar, shu nuhning yuborishlik xabari Allohning zotida qoyim bo'lgan sifat, ya'ni Allohning zotidagi xabar bu. Allohning zotiga nisbatan zamon ishlamaydi. Qachonki Alloh subhanahu va taolo bu xabarni yuborishlik mahluqlar hodisasida yuzaga chiqsa, uni ya'ni nima deydi? Inna arsalna deydi. Yuborgan deydi, bizga taalluqli. Yubormasdan oldin inna nursilu deydi. Biz yuboramiz deydi. Ya'ni xabarning ya'ni taalluqoti o'zgarishligi xabar beruvchining mahluq ekanligiga, unda yangi sifat paydo bo'lganligiga dalolat qilmaydi. Bu xabar nuhning kelishlik xabari Allohning kalom sifati zotida azalidir, abadiydir. Va zalikal ikhbar mavjudun azalan baqin abada. Bu xabar nuhning yuborilishlik xabari Allohning ya'ni zotida bu xabar mavjud. Azal va abadda. Faqoblal ilsal kanatil ibaratu dalla ala inna nursilu. Yubormasdan oldin o'sha xabarni bizga ya'ni yetib kelmasidan oldin iborasi, ya'ni jumlalarga, harflarga tuzib biz tushunadigan shakliga keltirilishi inna nursilu bo'ladi. Inna nursiluning ma'nosidagi irsol, ya'ni xabar, payg'ambarni nuhni kelishlik xabari u Allohning zotida kalomida qoyim bo'lib turaveradi. Va ba'dal irsal inna arsalna. Yuborgandan keyin inna arsalna deydi. فالتغير في لفظ الخبر لا في الاخبار القائم بالذات. Mana bu o'rinlarda xabarning lafzida o'zgarish bo'lyapti. Xabarning lafzida. Lekin xabarning o'zida o'zgarish yo'q. Yuborishlik o'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon bizga taalluqli jihatlardan o'zgarish, ya'ni jumlaning iborasi o'zgarishligi bizga ehtiyojimizga bog'liq. Alloh bu muhtojlikdan pokdir. Va hada kama taqulu fi ilmihi ta'ala annahu qa'imun bi zatihi subhanahu va ta'ala azalan al-ilmu bi anna nuhan mursal. Va bu Allohning ilmini ham azali ekanligini bildiradi. Ya'ni nuhning yuborilishligidan keyin bu xabar yuzaga chiqdi, Allohning zotida deyilmaydi. Biz unga, bizga tushunishimiz uchun biz biladigan harflar bilan bu ibora tuzilyapti xolos. Lekin buning ilmi azaliysi Allohning zotida qoyim. Nuhning yuborishligi baqin abada, Allohning ilmi azaliysida boqidir. Faqabla vujudihi alima annahu sayujad va ba'da vujudihi alima bidhalika al-ilm annahu wajada va arsala. Ya'ni o'sha Allohning zotiga nisbatan bu zamon ya'ni nisbatini berilmaydi. Fattaghayyur fil ma'lum la fil ilm. Taghayyur ya'ni nuh kelguncha nuhni yuboramiz, nuh kelgandan keyin nuhni yubordik kabi xabarlarning ma'lumoti o'zgaryapti xolos, lekin bu ilm o'zgargani yo'q.
لم يزل عالما بعلمه علي القارني يا أبو حنيفة قبلها لم يزل عالما بعلمه والعلم صفته في الأزل الله نين عالم صفته علم بلن أزليدر كين تلك بر معلومات پیدا بگندن که این الله تعالی او معلومات که ایگه بولده دیل میده الله نین علم ازلیدر والعلم صفته في الازل علم الله نین ازلی صفتدر که این چلیک پیدا بولگن صفت مست یعنی وما ثبت قدمه استحال عدمه نمنین باش بولسه اونین آخریان بولد نمنین باش بارلگ ثابت بولسه اونین آخر هم بولد فعلمه ازلي ابدي منزه عن قبول الزياده والنقصان بخلاف علوم ارباب العرفان اللهنين علمي اللهنين علم صفاتي بندلرنين علم صفاتينغه اوخشمايدي بزده بر نرساني معرفتتي اوقيسيز كتابني اورگاناسيز كيين علم حاصل بولادي علم حاصل بوگونچه هممامز نيمامز جاهلمز كيين علمني اوقيگاندن كيين براز معلوماتگه ايگه بولامز الله سبحانه و تعالی ده بو طرز دمست علم الله تعالی نین علم ازلیدر ابدیدر و یقال میده قدرتم شو و قادران بی قدرتیه و القدرت صفتون فی الازل یا که صفتوه فی الازل الله تعالی قادر زددر اوزنین قدرت بلن بو قدرت الله سبحانه و تعالی نین ازلی صفتلردندر متکلمن بی کلامیه الله سبحانه و تعالی اوزنین کلامه بلن گپروچی زد الله سبحانه و تعالی اوزنین اوزگی خاص بولگن ذاتی صفتلره اوزگی تگیشلی بولگن اوزگی لایق بولگن ذاتی متکلم صفتی بلن گپروچی زد والکلام ای النفسی صفته فی الازل الله نین کلام صفته یعنی نفسی کلام اول ایتیک صحبت نباشلره ده کلام نفسی ماتوریدی لرده شو کلام نفسی بولسه الله تعالی آن آوازگه حرفگه مختاج مسلگنه چونه بز بز کلام نفسی نی تن آلمیتگن بگنگو کنین سلفی جوجه خورازلره الله سبحانه و تعالی آنین کلام نفسی نی نفسی کلام نی برچکه چکارب حرف بلن آواز بلن الله نین کلامه دیب آواز بلن حرف نی ثابت کمخش بولشده الله نه خود حرف که مختاج دیک تعریف لش که اون نشده. یاک الله تعالی این کلام نفسی، ای النفسی نه علی القارق و شیبتر. بو ماتوریدی لردن چنچسته که کلام. صفته او فی الازل الله نین ازلی صفات لردن در. یقارده ایتیک الله نین صفات لر ازلی ابدی. اونجا نمادر کوشلوب نمادر نقصان بومیده. من حاضر بز بندلر حرف که مختاج مس. الله نین کلام نه حرف لردگی ایباره بلن چنمس. بندلر بو حرف لرگی مختاج بول مسه. الله تعالا نین کلام حرف لردن ایبارت دیسه حرف نمیدن ایبارت ببقلده نمیگه علاقه دار ببقلده. مخلوق که علاقه دار نرسه او. مخلوقلر بول مسه حرف الله نین ازلی صفتی بگه ایلن ببقلده. بو حرف الله نین ازلی صفتی مست کی؟ کلام الله نین ازلی صفتی. حرف بزگه تعلقی، بز اونو چونشمیز، اچون کرای بولگن ایبارالرده حرف که مختاجمیز. الله تعالی حرف که مختاجمیز. و خالقان بی تخلیقه و التخلیق صفته فی الازل و فاعلان بی فعله و الفعل صفته فی الازل الله تعالی نین یرتشلیق هم اوزنین یرتشلیق صفتگه علاقدار اونین یرتشلیقی ازلی صفتلردن در الله تعالی فاعل در یعنی بر اشنه قلوچی در قلیش صفته بر اشنه عملگه آشاریش صفته الله نین ازلی صفتلردن در یعنی دیبتلر یعنی اذا خلق شیئا ابتداءا و فعله فعلا انتهاءا فإنما يخلقه و يفعله بفعله الذي هو صفته الازلیه لا بفعل حادث و وصف حادث عند خلقه و فعله علی قرآن تبدیلر که یعنی الله سبحانه و تعالی بر نرسنه یردسه باشدن یردسه و اونین استوده اوشه انتهاءن یردشلیکنه توگدسه
uning yaratishligi, o'sha yaratilgan narsaning ustidagi faoliyati o'zining azaliy bo'lgan faoliyatiga, sifatiga tegishli. U yaratilgan hodis paydo bo'lgan narsaga aloqasi yo'q. Ya'ni paydo bo'lgan narsa sifatida Alloh taoloning yaratish sifati paydo bo'ldi deyilmaydi. إِدْ لَا يَحْدُثْ لَهُ عِلْمٌ وَلَا قُدْرَةٌ وَلَا خَلْقٌ وَلَا فِعْلٌ بِحُدُوثِ الْمَعْلُومِ وَالْمَقْدُورِ وَالْمَخْلُوقِ وَالْمَفْعُولِ Çünkü Allah Subhanahu ve Taala'nın ilmi, kudreti, yaratışlık sıfatı, faillik sıfatı, malumnin, makdurnin, mahluknin, mef'ulnin payda buluşligi bilen payda bulmaydı. Allah'ın ilmi azalidir. Allohning qudrati azalidir. Allohning xoliq sifati azalidir. Allohning fa'il sifati azalidir. Va hada ma'na qawlihi wal fa'il huwa Alloh taala. Ya'ni faoliyat qiluvchi, ya'ni fa'il Alloh subhanahu va taolo. Fa'ili mutlaq Alloh subhanahu va taolo. Ay la sharika lahu fi fi'lihi va sun'ihi va hukmihi va amrihi. Alloh taoloning fe'lida, sun'ida, hukmida amrida, buyrug'ida, nahisida birortasida hech kim unga sherik emas. Wal fi'lu sifatuhu fil azal, fe'l Allohning azaliy sifatlaridandir. Wal maf'ulu makhluqun, maf'ul qilingan narsa makhluq. Mana harf makhluq. Makon makhluq, osmon makhluq, jihat makhluq. Bularning barchasi azal emas. Bular makhluq. Va fa'lullohi ta'ala g'ayr makhluq. Allohning fe'li makhluq emas. Allohning kalomi makhluq emas, harflar makhluq. Osmon makhluq, Allohning ulu sifati makhluq emas. Ay laysa bihadith. Alloh taoloning fe'li keyin paydo bo'lmagan. Bal huwa qadimun ka fa'ilihi izla yalzam min kaunil maf'ul makhluqan kaunul fi'li makhluqan. Demak, deyaptilar, yaratilgan narsaga ko'ra Allohning yaratish sifati paydo bo'ldi deya olmaymiz. Noto'g'ri bu. Allohga nuqson nisbat berishlik. Ilm ham ma'lumotlardan keyin ilm paydo bo'ldi Allohga deya olmaymiz. Allohning sifatlari azaliy, abadiydir. Xo'p. Va sifatuhu fil azal g'ayru muhdatha va la makhluqa. Allohning sifatlari azalidir. Allohning sifatlari keyin paydo bo'lmagan. Allohning sifatlari makhluq emas. Allohning sifatlarini kimda kim? Fa man qala innaha makhluqa aw muhdatha aw waqafa bi fiha. Mana shu joyda juda nozik narsa bor. Qoida birodarlar, yodlab olinglar. Aqida masalasida mana shu narsalar nozik juda ham. Allohning sifatlari maxluq emas. Keyin paydo bo'lgan emas. Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini kimdaki maxluq desa, Allohning sifatlarini maxluq desa yoki keyin paydo bo'lgan sifatlar desa, aw waqafa fiha, bu masalalar menga kerak emas, meni bilishim kerak emas deb tashab qo'ysa, fikriga bir aqida masalasida Allohning sifatlari to'g'risida bir ishkol keldi. Bu ishkolni yecha olmadi-da, ikki tomon ya'ni bir xil bo'lib qoldi bunga. Shak. Va bu ma'lumotni aniqlashtirmasdan, menga kerak emas deb waqafa fiha, to'xtab qoldi bunda. O'rganmadi. Aw shakka fiha, yoki shakda qolib ketdi. Buni ham amalga oshirmadi. Nima bo'ladi? Fa huwa kafirun billah. Allohga kofir bo'ladi. Allohning sifatlarini maxluq deyish, Allohning sifatlarini keyin paydo bo'lgan deyish, Allohning sifatlari to'g'risida shakka tushish, Allohning sifatlari to'g'risida waqafa, to'xtab qolish, menga kerak emas, o'rganishim shart emas deyish musulmon odamga, aqli joyida insonga, ziyoli, ma'rifatli odamga farz ayin hisoblanadi. To'xtagan odam kofir bo'ladi. Aqida bu. Shuning uchun bunaqa vaziyatda bir insonning fikrida
Endi shunaqa holatlar bo'ladi. Inson tug'ilib hamma ma'rifatga ega bo'lmaydi. Endi bir inson Allohning sifatlari to'g'risida yo shakka tushib qoldi, yoki ma'lumoti yo'q, o'rgana olmay qoldi. Va bu masalalarda masalani kechga surish uchun o'rtada masofa bor. To ahli ilmga borguncha yoki bu masalani o'z ahlidan so'raguncha fursatda kofir bo'lib qolmasligi uchun nima qilinadi desa aytiladiki, Allohning nazdida mana shu masalalarda qaysi biri haq bo'lsa, unga iymon keltirdim deyiladi. Shak qilib turibsiz. Masalan deylik, sal qo'polroq qilib aytaman, buni misol uchun aytayapman. Harf Allohning sifatimi? Sifati emasmi? Degan narsada shak qilib qoldingiz. Chunki salafiylar odamlarni shakka tushirishyapti shunaqa deb. Harf bilan gapiradi Alloh taolo deyishyapti. Alloh taolo harf bilan gapirsa, harf Allohning sifati bo'lib qoladi. Allohning sifati bo'lib qolsa, harf paydo bo'lgan. Bunaqa bo'lsa degan tushunchada sizning fikringizda shunaqangi loyqalanish bo'ldi. Nima qilasiz desa, bu masalada Allohning nazdida nima haq bo'lsa iymon keltiraman deysiz. O'shanga iymon keltiraman deysiz va hargiz kechiktirmasdan ahli ilm bu masalada Maturidiy aqidasini ahli sunna val jamoaning peshvo ulamolarini topasiz, masalani oydinlashtirib olasiz. To ungacha bo'lgan haliga o'rtadagi ehtiyot chorasi sizni iymoningizni inshaalloh robbil alamin qutqaradi. Bugungi darsimizni shu joyda to'xtatamiz. Alloh nasib qilsa, kelasi suhbatlarimizda Allohning kalomi g'oyir mahluq degan joydan davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham barchalarimizga manfaatli qilsin. O'zining diniga amal qilib borishimizda sof, sog'lom aqida va sunnatga muvofiq amallar o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي